Xo'p, biznes kvadratda asosiy mohiyat nima? Siz hozir A toçkani yozasiz va B toçkani yozasiz. A toçka hozirgi holatda siz bir oyda topadigan pulingiz. Bir oyda topadigan daromadingiz. Bu oborot demiz. Oborotda xarajatlar ayib deysiz. Xarajatdan dalish ikkinchi xarajatlar nima ayib deysiz. Hammasini ayirib deysizda. Sizga qoladigan pul bor-ku. O'zingiz ixtiyoringizda bo'lgan ishlatishga haqli bo'lgan pul. Ana shuni yozing. Ha? Jamg'arma haqida gapiribman. Siz eng oxirgi oylarni hisoblab ko'ring, statistikani. Har oy siz o'zingizdan orttirib jamg'arib qo'ya oladigan pulni yozib qo'ying.